Assalomu alaykum, ahli YouTube'lar, qandaysiz, zo'rsizlarmi? Salomatlik zo'rmi? Aynam aytadi, qanchadan beri YouTube'da yuribsan, shu molni qo'y, qo'y deb edi. Men aytdim, auditoriya kam dedim, ko'rmaydi, like bosmaydi dedim. Qo'y deb turib oldi. Qo'yapman. Bir like'larni bosib turib, поделиться qilib taylang. Tana olaman degan insonlarga jiberib qo'ying. Bu tana biz Gulistonda 1,5 yashar, narxi 11 ming somon deydi, yana normalni arzon bo'ladi deydi. Muomalasi bor ekanda. Доставка Guliston bo'ylab ekan. Shuni qo'y deb edi. Qo'yapmiz aynilar. Sharmanda qilmaysizlarda. Mana shunday tana ekan. Tana olaman degan insonlarga jiberib qo'yinglar. Jonlari zamon bo'lsin. Telefon nomerini aytaylik. Telefon nomeri 901 06 83 89 ga telefon qilib turib savdolaringizni qilasizlar. Mana shunday tana ekan. 1,5 yashar. Parodasi xo'shroq ekan lekin. Jonlari zamon bo'lsin. Bittadan laykni bosish eslaringizdan chiqmasin. Только ба пеш.